Hozir aytib o'tadigan usulimiz orqali 20-25 kg vazn tashlab, qorindagi yog'lardan xalos bo'lasiz. Bu usul bilan qisqa muddat ichida osonlik bilan vazn tashlaysiz. Bugungi muhim ma'lumotlar uchun videoni oxirigacha ko'ring. Boshladik. Har qanday ortiqcha vaznni davolashda umumiy kaloriya iste'molini kamaytirish muhim ahamiyatga ega. Birinchisi, har qanday shirinlik saqlovchi ichimliklarni yoki shirinliklarni cheklash kerak bo'ladi. Ikkinchisi, qayta ishlangan ovqatlardan voz kechish. Uchinchisi, ovqat porsiyasini nazorat qilish. To'rtinchisi, ovqatlanish va kundalik harakat miqdorini kuzatib borish. Beshinchisi, sog'lom, lekin uzoq muddat davom ettirish mumkin bo'lgan ovqatlanish odatlarini shakllantirish. Dieta turlari haqida aytamiz. Bu yerda biz 5 xil dieta usulidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi usul odatdagidek sog'lom ovqatlanish, lekin kundalik kaloriya miqdorini 20% atrofida pasaytirasiz. Ikkinchi usul bu ovqatingiz tarkibidagi yog'larni cheklash usuli. Uchinchi usul uglevodlarni cheklash va uglevodlarni glikemik indeksiga qarab ovqatlanishni o'rganasiz. 4-uncu usul oqsilga boy ovqatlarni ko'proq iste'mol qilish usuli, 5-uncu usul kaloriyani keskin kamaytirish usuli. Bu usul odatda tavsiya qilinmaydi. Odatdagidek ovqatlanib vazn tashlash. Balans bilan qilinadigan odatiy sog'lom ovqatlanish. Bunda avval sizga kundalik kerak bo'ladigan kaloriya miqdorini aniqlab olasiz, keyin ovqatlanish rejasini tuzasiz. Bu dieta usulida ham umumiy shirin suyuqliklar va shakarni iste'moli cheklanadi. Porsiyani kamaytirishdan boshlaysiz. Har mahal ovqatingizda ovqat porsiyasini kamaytirasiz. Har bir ovqatda albatta ko'katlar, oqsil va uglevodlar bo'lishi mumkin, lekin ularni sog'lom turini tanlaysiz. Xo'p, bu usulning ustunligi nimada? Bu usulning ustunligi alohida ovqat qilishga yoki maxsus ovqat qidirishga yoki uni tayyorlashga ehtiyoj bo'lmaydi. Faqatgina kundalik ovqatlanishda porsiya va ovqatlarni umumiy sog'lomlarni tanlashga harakat qilasiz xolos. Masalan, bu usulda sizga kundalik kaloriya 1.5 ming kilokaloriya bo'lsa, necha mahal ovqatlanishingizga qarab uni bo'lib olasiz. Masalan, har mahal ovqatingiz 400 kilokaloriyadan bo'lsa, 3 mahal ovqatlansangiz 1200 kilokaloriya bo'ladi va sizda yana 300 kilokaloriya zapas qoladi. Siz bu 300 kilokaloriyani ovqatlar aro biror narsa iste'mol qilishga ajratishingiz mumkin. Albatta, bu yerda bir narsaga e'tibor berish kerak. Agar siz 100 kilogram bo'lsangiz va bunda 3000 kilokaloriya iste'mol qilsangiz kuniga, birdaniga 1.5000 kilokaloriyaga tushmaysiz. Balki kundalik iste'mol qilayotgan shu 3000 kilokaloriyadan 20% ga kamaytirasiz. Bu taxminan 2400 kilokaloriya bo'ladi. Agar 20% ga kamaytirish qiyin bo'lsa, masalan 15% ga kamaytirishingiz mumkin. Taxminan bu 2600 kilokaloriya atrofida bo'ladi. Yuqoridagi kaloriya tanqisligiga qo'shimcha ravishda kundalik harakatingizni ham taxminan 10% ga oshirasiz. Shunda sizni bir kunlik kaloriya tanqisligingiz 20-30% ga aylanadi. Qancha vazn tashlash mumkin? Hisoblaymiz. Agar 450 gram yog' 3.5 ming kilokaloriya saqlasa, siz bir haftada 3.5 ming kilokaloriya tanqislikda bo'lsangiz, taxminan 450 gram yog' yo'qotishingiz mumkin. Masalan, boyagi 3000 kilokaloriya iste'mol qiladigan 100 kilogramlik ayol misolida olamiz. Agar bu ayol 20% ga kamaytirib, kuniga 2400 kilokaloriya iste'mol qilsa, kundalik tanqisligi 600 kilokaloriyaga aylanadi. Buni 7 kunga ko'paytiramiz. Bu 7 kunda 4200 kilokaloriyaga to'g'ri keladi. Bu degani 545 gram yog' yoki 0.5 kilogram vazn tashlashini kuzatishimiz mumkin. Bu ovqatlanish usulida siz xohlasangiz 3 mahal, xohlasangiz 4 mahal ovqatlanishingiz mumkin. Toki kundalik kaloriyangizni har mahal ovqatingizga to'g'ri bo'lib olsangiz. Yana bir usul bor, bu interval ochlik usuli. Buni ham siz o'zingizga qulay qilib reja qilib olishingiz mumkin. Bir kun kundalik kaloriyangizdan 200 yoki 300 kilokaloriya pasaytirib ovqatlanasiz. Bunda deyarli ochlik yoki boshqa muammolarni sezmaysiz, lekin keyingi kunida kaloriyangizni keskin kamaytirasiz. Masalan, bir kunlik kaloriyangizni 800 kilokaloriyaga pasaytirasiz. Buni nima deydi desiz, kun oralab ochlik deyiladi. Ya'ni bir kun och yurmaysiz, keyingi kuni ochlik bo'ladi. Bir kun och yurmaysiz, keyingi kuni ochlik bo'ladi. Yana bir yo'li bor, bu 24 soatni ichida ma'lum soatlar oralig'ida ovqatlanishni to'xtatish. Bunga siz tanlashingiz mumkin 16 ga 8, 18 ga 6 yoki 24 ga 4.
Bu 16, 18, 24 bu ochlik vaqtini aytadi. 8, 6 yoki 4 bu ovqatlanishga ajratadigan vaqtingizni aytadi. Buni ham siz imkoningizga, turmush tarzingizga, haftalik rejangizga qarab turib to'g'rilab olishingiz mumkin. Qaysi dieta eng yaxshisi? Aslida qaysi dieta yaxshiligi bu sizning turmush tarzingiz, ishingiz, ovqatlanish usulingizga qarab hal bo'ladi. Kimdir kuni bilan ovqatlanib yurishga odatlangan, a kimdir esa bemalol och yuraveradi. Bu yerda asosiy fokus siz kuniga keragidan kam kaloriya iste'mol qilish va kalorik tanqislikda bo'lish. Albatta, hech bitta dieta hammaga birdek mos kelavermaydi. Natijada siz o'zingizga qulayini tanlaysiz. Agar siz tanlagan usul to'g'ri kelmaganini aniqlasangiz, siz albatta bu usulni to'xtatib, keyingi o'zingizga qulayroq bo'lgan usulni boshlashingiz mumkin. Albatta, siz qaysi usul sizga eng yaxshi usul ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, yana mutaxassis bilan ham maslahatlashishingiz mumkin. Eng muhim savollardan bittasi bu tashlangan vaznni qanday qilib saqlab qolish kerak. Eng birinchi effektiv yo'li bu sekin vazn tashlash. O'rnatilgan kalorik tanqislikdagi turmush tarziga sekinlik bilan ko'nikma hosil qilib borish. Chunki qancha katta kalorik tanqislik bilan ko'p vazn tashlansa, uni qayta yig'ish xavfi ham shuncha baland bo'ladi. Yana bundan tashqari, ko'p kalorik tanqislik bilan tez vazn tashlaganingizda tanangizning himoya tizimi ishga tushadi va u metabolizmni sekinlashtiradi. Natijada sizning vazn tashlashingiz sekinlashadi va bu dietani to'xtatgan zahotingiz siz o'zingiz tashlagan vaznni qisqa muddatda yig'ib olasiz. Demak, qoida bunday. Tez emas, turg'un natija kerak. Shoshmang, vazn tashlashni uzoq muddatli muvaffaqiyati bu uni ushlab qolishdir. Kundalik sizga kerakli kaloriyalarni qanday hisoblash bo'yicha maxsus ilovalarni telefoningizga yuklab olishingiz mumkin. Demak, hisob-kitob qilamiz. Haftasiga 4200 kilokaloriya tanqislik sizga haftasiga taxminan 550 gram atrofida vazn tashlashga yordam beradi. Ya'ni, oyiga 2.2 kilogram, taxminan 2 kilogramda bo'lsak ham bo'ladi. Agar shu holda davom etadigan bo'lsangiz, 12 oyda siz taxminan 26.5 kilogram vazn tashlashingiz mumkin. Agar orada ma'lum xatoliklarni hisobga olinsa, bor yo'g'i 1 yil davomida 20-25 kg vazn tashlashga erishamiz. Bu usulda siz juda katta qiyinchiliklarsiz vazn tashlaysiz. Eng asosiysi, vaznni saqlab qolish oson bo'ladi. Bu usulda yuqoridagi 100 kg'lik ayol 1 yildan keyin taxminan 75-80 kg bo'lish mumkin. Keyingi ovqatlanish usullari haqida keyingi videolarimizda aytib beramiz. Obuna bo'ling va savollaringizni kommentariya bo'limida yozib qoldiring.